Keyingi mavzuyimiz cookie. Cookie'ni hozir tushuntiraveraman nimaligini, lekin bitta narsani eslatib o'tib ketmoqchiman. Agar nimalardir esingizdan chiqqan bo'lsa yoki qaytarish uchun WHSQLC PHP bo'limidagi mana mana bitta cookie'larni kirib ko'rsanglar bo'ladi. Xuddi shunaqa bundan oldingi dars ham date'lar, masalan date'larni node'lari bor-ku, mana mana day harflari nimani anglatishi, shularni ham xuddi shuni date mavzusiga, date and time mavzusiga kirib, mana vaqtlarni ham shu yerdan ko'rsanglar bo'ladi, takrorlab konspekt qilib yozib olib, mashtan o'zingizlarga reference sifatida, ya'ni har safar esingizdan chiqib qolsa, nimadir kerak bo'lsa, mashtan kirib ko'rsanglar bo'ladi. Endi cookie'larga qaytamiz. Cookie degani bu brauzerimizda saqlanadigan bitta faylda, brauzerimizda saqlanadi. Cookie brauzerda saqlanadi. Mana F11 bilan emas, F12 bilan ochamizni. Mana tabimiz bor, tablarimiz bor. O'sha yerda application degan tabimizga kiramiz. Ruscha bo'lsa, sirada ruscha bo'lishi kerak. Agar qanaqadir nom shunaqa, Google Chrome videosi bor kanalda, agar Chrome tablar haqida bilmoqchi bo'lsangiz, ko'rsangiz, mana cookie sessionimiz bor, bo'mbo'sh degan. Mana hozir bo'mbo'sh turibdi. Shu cookie storage'imiz, storage, ya'ni ombor, omborxona saqlaydigan joy degan storage. Shu mana shu yerda saqlaymiz, mana cookie'larni mana shu yerda saqlaymiz. Endi bu cookie nimaga ishlatiladi? Qanaqadir foydalanuvchini aniqlash uchun. Misol uchun, qanaqadir foydalanuvchiga bitta cookie beramiz. Hozir bu yerda qo'ysak bo'larmi-ki? Bermayapti. Qanaqadir cookie beramiz, misol uchun foydalanuvchini ID'sini beramiz-da. Har safar o'sha, misol o'sha brauzerdan serverimizga so'rovlar kelsa, zaproslar, requestlar kelsa, shu cookie orqali aniqlab olamiz. Chunki mana bu yerda network tabimiz ochadigan bo'lsa, serverimizga mana bu yerda keladi. Mana headerimiz bor, mana request headerimizda cookie'lar ham keladi shu yerda. Hozircha hech nima yo'q ekan. Lekin shu yerda hozir ko'rib chiqamiz, yana chuqurroq cookie'lar mana shu yerda keladi. O'sha yerda cookie'dan aniqlab olsak bo'ladi. Chunki HTTP so'rovlar, HTTP requestlar stateless deyiladi. Stateless. Hamma requestlar, ya'ni so'rovlar stateless, ya'ni holatsiz. Biz server bilmaydi, misol uchun stateless degani hech qanaqa holati yo'q. Server bilmaydi qatdan so'rov kelayotganligini. Misol uchun mana shu brauzerdan yoki boshqa любой brauzerdan serverga so'rovlar jo'natadigan bo'lsak, server u so'rovlarni farqini ajrata olmaydi. Hamma so'rov u uchun bir xil. Kimdan kelyapti, qayerdan kelyapti ahamiyatga ega emas. Ya'ni bilim bo'lmaydi. Misol uchun mana shu brauzerdan serverga so'rov jo'natdi. Undan keyin yana bitta so'rov jo'natsa, ikkita so'rov farqini bilmaydi. Misol keyingi so'rov xuddi yangi so'rovdek keladi server uchun. Shu stateless degani, ya'ni so'rovlarni holati yo'q. Misol birinchi so'rov jo'natib, keyingi so'rov bu shuni davomi desa, server bilmaydi. 100 marta so'rov jo'natsa, serverga ketma-ketim 100 talasan server uchun xuddi yangi so'rov deydi, xuddi yangi. Ular bir-biriga bog'lanmagan, mana shunaqa hech qanaqa bitta holat saqlamaydi. Endi cookie'ni qo'yish uchun bizda set cookie degan funksiyamiz bor. Set cookie degan. Mana parametrlar chiqib turibdi. Birinchisiga name, ismi, qolganlari optional, ya'ni mana barobar bilan ixtiyoriy deb qo'yib qo'ygan. Birinchisiga barobar yo'q, ya'ni default vali mana ko'k qo'ygan, ham ixtiyoriy emas, bu majburiy parametr. Cookie'imizni nom beramiz, misol uchun test degan nom beramiz. Mana brauzerimizga qaytib bitta refresh beradigan bo'lsak, applicationimizga qaytamiz. Hech nima qo'ymadi. Test deymiz, bu cookie'imiz nomi. İkinci parametr bizada values, ya'ni qiymati. Qiymati bu uning qiymati deb yozib qo'yamiz. Endi mana page'imizni refresh qilsak, mana test degan cookie'imiz qo'shildi. Bu xuddi mana kalit va qiymat. O'z qiymati bunaqa anglab qo'shib qo'ydi. Chunki rostdan ham bu bitta so'z bo'lishi kerak. Probel bo'lmasligi kerak. Mana bu.
kalit ve kıymet şundan ibaret. Kalit ve kıymet aslında cookie ile oddi storage yani ombar khana. Bu da array o'xshagan, yani associative array o'tdi-ku. Key value yani kalit qiymat, asosiy so'z qiymat mana shunaqa shulardan iborat. Butki xohlagancha har xil narsalarni qo'shsa bo'ladi. Misol uchun yana bitta set cookie deymizda user username deb, username ya'ni foydalanuvchining ismi deb Suhrob deb mana buni ham qo'yib qo'ysak bo'ladi. Refresh beramiz. Mana username ga Suhrob tushdi. Xuddi shuna qilib cookie'larni ishlatamiz. Endi misol uchun cookie'larni HTML da ham ishlatsak bo'ladi. Misol uchun pastga tili ochib foydalan. Shu deb mana shu tga PHP'de. Endi cookie'ni cookie'ni joylashtirish o'tdi, to'g'rimi? Shu bilan cookie'larni mana shu tga qo'yib olamiz. Cookie anaqasiga. Sonuçta yine network ya moça diyen bu şey. Hani bir tane refresh bir aramızda. Mantık ora diyen bu şey. Cookie lanı. Mane. Header'ımızda yani soruğumuzda header'da yani parametreler, soruğu parametreler burada. Çünkü token soruğumuzda. Mam URL'ge. Soruğu hakkında bu da malum otladı. Başka bir dakika şimdi yok. Remote adres mene vaxtları bilen birge. Ve şu anda set cookie'imiz var. Set cookie yani cookie'ini joylashtirib qo'y. Test bunga username'i mana bunga joylashtirib qo'y deyapti. Bu bizda response'imiz yani javobimiz. Endi request'imizga mana cookie ketyapti mana. Test ikkita cookie'imiz ketyapti. Shuna qilib mana boyagindagi ko'rdik mana. Endi application tabimizga qaytadigan bo'lsak mana cookie'larimiz turibdi. Endi cookie'ni olsak bo'ladi, mana shundan olsak bo'ladi. Uning uchun bizda super globalimiz bor, cookie'ni olish uchun. Bu super globalimiz har doimgidek mana bunaqa. Cookie bilan mana shu super globalimiz. Buni bitta vardam qilib. Ekranga chiqaramiz. Cookie deb mana. Mana vardam qilib cookie'imizni ekranga chiqardik. Array, ya'ni bu ham array, associative array, ya'ni kalit va qiymatdan tashkil topgan. Mana ikki tane asos. Endi buni olish uchun array qanaqa qilib oladigan bo'lsak, xuddi shunaqa olamiz. Mana qilib user name bilan olsak bo'ladi. Mana xuddi shuni pastga yozib qo'ysak ham bo'ladi. Bittan comment qilib echo deyimizde cookie'den cookie global super globalimizdan username sözünü kıymetini olamız. Bu bize de Suhrob keting. Mana cookie'ye tepede cookie savamız yani cookie'ni joylashtiramiz. Pastda xuddi şu cookie'ni cookie'lardan olamız. Joylashtirish ve olish. Shunaqa. Endi bizda mana bu set cookie funksiyamizni 3-chi parametri bor. Options, ya'ni array ichida optionslarni berib yuborsak bo'ladi. Xolasi array, xolasi boshqa narsa. Misol uchun 3-chisiga vaqt bersak bo'ladi. Vaqt. Ya'ni misol uchun 36000 sekund. 36000 sekunddan keyin mana bu cookie'miz yo'qoladi degani bu. Yoki mana hamminga beramiz, misol uchun 3 deydigan bo'lsak, bitta refresh beramiz. Define key username. Yoki mana bunaqa berib ko'ramiz. Time
plus test qiymatini qo'yibdi va shuni mana time degani hozirgi vaqtga 100 sekund qo'shamiz degan. Sekundmi, xullas 100 sekund qo'shamiz degan. Shuni 5 degan bo'lsak. Mana 5 sekunddan keyin cookie'miz o'chib ketdi. Ya'ni bu bizda 3-chi parametrga time berishimiz maqsadi bu expiration date, expiration time, ya'ni o'chib ketish vaqti. Shunchadan keyin o'chib ketadi degani. Hamminga ham misol uchun time deb hozirgi vaqtga plus 3 sekund deydigan bo'lsak, mana bu 5 sekunddan keyin mana bu cookie'miz o'chib ketadi. Mana bu 3 sekunddan keyin mana bu cookie'miz ham o'chib ketadi degani. Mana qo'yildi. Boshlanishi bilan, programma boshlanishi bilan ozgina kutamiz, ikkalasi ham o'chib ketdi. Bu o'sha unga o'chib ketish vaqti, ya'ni cookie'ni amal qilish vaqti. Shu vaqtdan keyin u o'chib ketadi, amal qilmaydi, o'sha cookie yo'q bo'lib qoladi. Shuna qilib yozamiz. Qaytadigan bo'lsak, mana ishlayapti cookie'miz endi shu turadi o'tdi. Browserni yopmagan o'sha browserni yopishimiz bilan o'chib ketadi. Yopmagunimcha cookie turadi shu. Shu mana cookie'larni ham o'tdik. Demak, bitta takrorlaydigan bo'lsak, cookie bizda shu browserda saqlanadigan ma'lumotlar, ya'ni ular kalit so'z va uni qiymatidan tashkil topgan, xuddi associative arrayga o'xshagan. Cookie'imiz set cookie funksiyasi bilan cookie'larni joylashtiramiz va uni olish uchun cookie superglobali, ya'ni superglobali arraydan tashkil topgan bo'ladi. Array orqali xuddi mana bunaqa kalitini yozib, kalit so'zini yozib, shunaqa cookie ning qiymatini olamiz.